kasallik bir sutkada 500 ga yaqin yangi bemor aniqlanib 4 kishi vafot etdi ikki ming yigirma birinchi yil o'n ikkinchi iyul holatiga ko'ra o'zbekistonda kasallik infeksiyasi qayd etilganlar soni to'rt yuz to'qson yetti nafarga oshib bir yuz o'n olti ming to'qqiz yuz o'n sakkiz nafarni tashkil etmoqda bundan tashqari kecha kun davomida ikki yuz sakson uch nafar kishida pnevmoniya aniqlandi yangi kasallanish holatlari yigirma to'rt nafari qoraqalpog'iston respublikasi o'ttiz sakkiz nafari andijon viloyati yigirma uch nafari buxoro viloyati yigirma yetti nafari jizzax viloyati o'n sakkiz nafari qashqadaryo o'n nafari navoiy qirq bir nafari namangan qirq uch nafari samarqand o'n to'qqiz nafari sirdaryo ellik bir nafari surxondaryo yigirma olti nafari farg'ona to'qqiz nafari xorazm qirq olti nafari toshkent bir yuz yigirma ikki nafari toshkent shahriga fuqarolar orasida aniqlangan